Andijon soy Dakan bozoridamiz. Dakan ishqibozlar uchun ha deb qorasini olaverayotgandik, mana oqidan ham topib qo'ydim. Oqidan ham ko'ringlar. Yosh ekan. Xo'roz. Oppog'idan ekan. Aka, zoti qanaqa dedingiz buni? Kanoy bilan Karisdan chiqqan ekan. Xo'rozni ishqibozlari. Ko'ringlar. Yoqqan bo'lsa, laykni bosib qo'yasizlar, xo'rozni ishqibozlariga jo'natib qo'yasizlar, akalar. Aka, buni ma'lumotini telefon raqam bersangiz, ma'lumotini qiziqqanlarga. Ha? 50 00 282 ma'lumotlarini akamizga telefon qilsanglar aytadi. Hozir kilosi necha kiloda bu? 5 kiloyu 50. Mana akalar, qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Dakan ishqibozlariga jo'natib qo'yasizlar, akalar.